Hamma do'stlar davrasida yangi yilni plan qilib yurgan bir paytda shu biz musofirda yurgan bolalarimiz onasini emsin. Ha, shu yil ham Rossiyada yangi yilni kutib olish nasib qilar ekanda. Men ham deymiz o'sha gap. Musofir! Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi uni. Hamma do'stlar davrasida yangi yilni plan qilib yurgan bir paytda shu biz musofirda yurgan bolalarimiz onasini emsin. Ha, shu yil ham Rossiyada yangi yilni kutib olish nasib qilar ekanda. Men ham deymiz o'sha gap. Musofir! Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi uni. Hamma do'stlar davrasida yangi yilni plan qilib yurgan bir paytda shu biz musofirda yurgan bolalarimiz onasini emsin. Ha, shu yil ham Rossiyada yangi yilni kutib olish nasib qilar ekanda. Men ham deymiz o'sha gap. Musofir! Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi uni.